Mana bolalar. Ikkinchi беседка dan chiqayotgan baliq buyoqqa yuryapmiz. Tortib ketyapti lekin. Lekin katta, xudo xohlasa. Katta baliq. Hamma kutyapti lekin. Ha? Xudo xohlasa qandoq ekan deb. Hali ancha naryoqda o'tdi lekin. Valla mana ketyapmiz. 6-vizitga keldik. Uzmasin deb ketyapmiz yaqin. К нам пришел. Да. Приятного аппетита, брат. Спасибо. Sizni rosa yugurtirishdi-ya buni. Ha? Я за вами. Desang, Hamma o'sha yangi причал lar chiqargisi kelyapti manimcha. Mana ikkinchi беседка dagi bola 7 ga keldi mana. Baliq tortib ketyapti. Uzilmasin deb kelyapmiz bu yoqqa. Ketidan yurib. Tushib ketdilar o'sha pastga. Yangi причал dan chiqaramiz. Hozir 6 kilo 200 chiqardik. Ha, mana kelib qopti. Молодец. Necha kilo oldi? Rekord eng katta chiqargan baliq necha kilo? 4,5, 4,5 sazan. 4,5 mi? 6 kilochili laqi. Yani 6 kilo amur. Bundan kattasi yo'q. Hozir rekordingizni uramiz inshaalloh. Ko'rsatmadi o'zi. O'zini ko'rsatmadi lekin hali. O, Voy, oy ana. nima bu? Sazan, Nima bu? Sazanni rekordingizni urdingiz. Rekordni urdingiz manimcha. Voy. Voy. Ana. Ana rekord. Yangi причал ga. Ana. Yo'lga uzun 12 ekan. kilolik mana shu bo'lsa kerak. Uzunligini qara, torpedo. Voy, mana. Mana bolalar, uzun va sazan. Erkak ekan. Qo'y boqamiz. Qo'ying. Inshaalloh. Yetti kilo. 7 kilo 120. Gap yo'q.